Endi rahbarlar xodimlardek 3,5 metr joyda ishlaydimi? O'zbekistonda yangi qonun taklif qilinmoqda. Unga ko'ra, avvallari alohida xona berilgan xodimlar xonasi 2 baravargacha qisqartiriladi. Bunda aniq sonlar 27 kvadrat metrdan 12 kvadrat metrga tushirilishi aytilyapti. Qisqa news bu yangi qonunni o'quvchilarga sodda tilda yetib borish uchun misollar bilan tushuntiradi. Qonunning eski shaklida davlat idoralaridagi xodimga beriladigan xona hajmi 27 kvadrat metr, ya'ni ikkita KAMAZ mashinasi sig'adigan joy bo'lgan. Bir xonada guruh bo'lib o'tiradigan oddiy xodimlarga esa taxminan 12-15 kvadrat metr, ya'ni bitta Damas kattaligidagi maydon ajratilardi. Agar yangi taklif qonuniy kuchga kirsa, endi rahbarlar xonasi ham ancha ixchamlashadi. Ular avvalgidek katta stol, stul va javonlar bilan xonada emas, balki soddaroq, ixchamroq kabinetda o'tirishadi. Bu masala yer-joy narxi qimmatlashayotgan bir paytda ko'tarilmoqda. Shunday qilinsa, ofis uchun ijaraga beriladigan bino maydonlari ikkinchi biznes uchun ham oshib qoladi. Hattoki binoning kommunal to'lovlarini ham ikki korxona birgalashib to'laydi. Videoni rahbar tanishingizga yuborib qo'ying.